Assalomu alaykum. Bugun men sizlarga chiroyli bir oldi tarafi zamonaviy bo'lgan 2 etajlik uyni chizmasini ko'rsatib, tushuntirib, o'lchamlarini aytib o'taman. Bu uyimizni oldi qismi 14 metr, yon tarafi 10 metr. Mana bu yerdan bu uyimizda garaji ham o'zida. Mana bu yerda garaji bor. Garajning iniga 3 metr 20 santimetr, uzunligi 7 metr toza. Ichki qismiga kirish mana bu yerda. Bu yerdan kirishda chap tarafda 2-chi etajga ko'tarilish zinasi. Hozir zalni o'lchamlari 4 metr 50 santimetrga, 4 metr 70 santimetr. Mana bu yerdan borishda duşa voy xona qilish mumkin, mana bu yerni masalan. Bu yerni tualet qilish mumkin, bu yerni baniya qilish mumkin. Mana bu yerda mehmonxona, kattaroq xona. 7 metr 20 santimetrga 3 metr 30 santimetr. Mana bu xonamiz oshxonaga mo'ljallab chizilgan. Yanada yorug'roq bo'l, yorug'roq xona, bu yerda oynalari ko'proq, romlari o'lchami esa 4 metr 70 santimetrga 4 metr 30 santimetr. Endi 2-chi etajni o'lchamini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, mana bu yerdan ko'tarilishda chap tarafda boyagi oshxonaning tepasidagi xona o'lchamlarini aytib o'tdim, shu o'lchamlar qoladi. Bu mehmonxonaning tepasidagi xonada ham o'sha o'lchamlar. Bu tarafga kelganda esa o'zgartirilgan, birinchi o'zgartirishlar kiritildi. Ya'ni baniya yo'q, bu yerda kerak emas qismlari olinib, bu yer bir xonaga aylantirilgan. Bu yer spalni xonaga mo'ljallangan. Ya'ni mana bu yerga dushavoy xonasini qilish ham mumkin. Kattalar xonasi bo'ladigan bo'lsa. Mana bu yerda esa yana bir xona 3 metr 20 santimetrga 5 metr 60 santimetr. Uchamlari aytganimizdek 10 metrga 14 metr. Hozircha shu chizmani obunachimiz Baxtiyor Egamberdiyev tomonidan yozilgan kommentariyaga qarab tayyorladik. Agar sizga ham biror bir o'lchamdagi uy chizmasi kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozib qoldirsangiz, video qilib chiqarib ko'rsatishga harakat qilamiz. Buning uchun kanalni pastdagi podpisasi tugmasini bosib, yonidagi qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun.